Bilet. Bilet kerak edi. Bilet qanchadan bo'lyapti? 1,5 milliondan 2 millionga. Hazillashyapti. Insof ham yevoribsiz-da, 10 yildan O'zbekiston chiqsa finalga. Shuning uchun Bunaqa holat 10 yilda bir marta bo'lyapti-yu. Ha, O'zbekiston- Mazza qilib sentib o'tirib ketasizlar. O'zbekiston birinchi marta chiqyapti finalga. Olamizmi? Nima deysan? Aka, kerak emas, olmaymiz, 1,5 million. San insof bilan ayting aka, insof bilan. Selaminglar, ikkita biletim qoldi. Kattaga 2 million qisada qo'ya olaman. Katta. Biletlar bor, mana biletlar keldi, biletlar olinglar, bilet. Mana biletlar bor, arzon qilgaman bilet. Bitta bilet topdinglarmi, bilet? Mana arzonga beraverdim, o'yin boshlandi. Qanchaga? 1 million. Aka 150 million bo'ldi. 150 million bo'ldi aka. Endi kerakmi? Hozir men berardim 150 million. Bilet kerak emas, bilet. Yo'lda sham dushab sotishamiz shundan qilib. 5 ming, 8 ming, 7 ming.